بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى شكرنا لرمز بولسن، رسول مز عليه الصلاة والسلام درود صلوات لرمز بولسن. عزيزلر، سيز بلن بز مسلمان مؤمن بولب يرالدك va Alloh haq azza va jallaning bir borligiga, payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning payg'ambar ekanligiga iymon keltirdik. Va bu iymonimizni tasdiqi olaroq biz ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu degan kalimani ko'p aytamiz. Mana shu kalima, azizlar, bu bizning musulmon ekanligimizni isbot qilayotgan buyuk bir kalimadir. Guvohlikdir, shahodatdir. Lekin mana shu narsa ham, azizlar, dil ila, qalb ila chiqishligi kerak. Ashhadu an la ilaha illalloh. Guvohlik beramanki, Allohdan boshqa iloh yo'qdir. Allohdan boshqa iloh yo'qligiga guvohlik beryapsiz. Allohni bor va birligiga, Allohni haq ekanligiga iymon keltiryapmiz. Ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu degan kalimani ko'p aytamiz. Mana shu kalimani aytayotganda mu'min bir qalbiga qarab qo'yish kerak ekan. Rasulimiz alayhi salatu vasallam Allohning bizga yuborgan buyuk elchisi, payg'ambari ekanligini tasdiqlayotganimizda, u zotning nomini tilga olganimizda bizda qanday o'zgarish bo'lyapti? Sahobalar kabi qalbimiz titrab, vujudimiz qaltirab, u zotni sog'inyapmizmi? Hazrati Bilol radhiyallohu anhu, birinchi muazzin, birinchi bo'lib Ka'ba ustiga chiqib azon aytishlikka musharraf bo'lgan, asli qora tanlik bo'lgan, Habashistonlik bo'lgan Bilol Habash radhiyallohu anhu tarixda birinchi muazzin nomi bilan saqlanib qolgan. Va shuning bilan birga Hazrati Bilol radhiyallohu anhu Alloh haqqo azza va jallaning buyuk rasuli bo'lgan payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga muhabbat qilishlikda ham bizga namuna bo'ldilar. Rasulimiz alayhi salatu vasallam olamdan o'tgandan keyin Hazrati Bilol radhiyallohu anhu bir necha kun azon aytib yurdilar. Ammo keyin azon ayta olmay qoldi. Sababi u ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu kalimasiga kelganda, Muhammad deganda sallallohu alayhi vasallam ko'ziga yosh kelib, ovozlari bo'g'ziga tiqilib qolardi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning muborak suratlari, siyratlari ko'rinar, u zot bilan suhbatlashgan suhbatlari xayoliga kelar. Hazrati Bilol radhiyallohu anhu azon ayta olmay qoldi. Unga toqat qila olmay qoldi. Ko'chalarda yura olmay qoldi. Qayerga qarasa payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam ko'rinar, u zotning izlari, u zotning muborak hidlarini qumsar. Oxir oqibat Hazrati Bilol radhiyallohu anhu Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu'dan ruxsat so'rab Shom-i Sharifga chiqib ketdilar. Avvaliga Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ruxsat bermadilar. Ya Bilol, shu yerda turgin dedilar. Lekin Hazrati Bilol radhiyallohu anhu, siz meni qullikdan sotib olib ozod qilgansiz. Agar bu ishni o'zingiz uchun qilgan bo'lsangiz unda qolay, lekin Alloh uchun qilgan bo'lsangiz unga menga ruxsat bering dedilar. Noiloj qolgan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'sha mahalda Amir al-Mu'minin xalifa bo'lib turdilar. Ruxsat berdilar, Hazrati Bilol Shom-i Sharifga ketdilar. Shom-i Sharifga borib Hazrati Bilol radhiyallohu anhu dini diyonatni ta'limini berdi va mana shu joyda oila qurib uylandilar. Kunlardan bir kuni Hazrati Bilol radhiyallohu anhu uxlab yotgan edilar. Kechqurun yarim tunda birdan uyg'ondilar-da yig'lab yubordilar. Oldilarida yotgan ayollari hayron bo'lib, "Ya Bilol, nima bo'ldi?" dedilar. Shunda, "Men tushimda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'ribman" dedilar. Azizlar, tushingizda Rasulimiz alayhi salatu vasallamni ko'rganmisiz? Ko'rganingizda mana shunday yig'laganmisiz? Agar shunday qilgan bo'lsangiz, sizda Hazrati Bilol radhiyallohu anhuning qalbidagi muhabbatdan bir nasiba bor ekan, Alloh ziyoda qilsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, kim meni tushida ko'rsa, u haq ko'ribdi deganlar. Chunki shayton hech qachon payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning ko'rinishlariga kira olmas ekan. Hazrati Bilol radhiyallohu anhu ham payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam tushlarda ko'rganligi uchun yig'ladilar. Va birdan payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamni eslab qoldilar. U zot yurgan yo'llarni ko'rgisi keldilar, Madinai Munavvaraga ketdilar.
Madinaga borganlarda sahobalarni qanchalar ko'rdilar. Hammalari Hazrati Bilal radhiyallohu anhu'ni ko'rganda beixtiyor payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam deyslardilar. Abu Bakr Siddiq ko'rdilar, ko'rishib aytdilarki, "Yo Bilal, bir azon aytib berging" dedilar. Uzr so'radilar. "Ayta olmayman" dedilar. "Nega ayta olmaysan?" "Ayta olmayman, ming bor uzr" dedilar. Hazrati Umar radhiyallohu anhu ko'rib qoldilar. "Ya Bilal, bir azon aytgin" dedilar. Hazrati Bilal radhiyallohu anhu Hazrati Umar radhiyallohu anhu'ga ham uzr aytdilar. "Ayta olmayman" dedilar. "Qanday qilib aytaman? Axir men har doim azon aytgandan keyin namozga deb chaqirardim. Qani Rasulim alayhisolatu vasallam qanday aytay?" deb yig'lab yubordilar. Hammaning ko'ziga yosh keldi. Lekin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning nabiralari Imom Hasan, Imom Husayn radhiyallohu anhu molar ham uchrab qoldilar. Hazrati Bilal radhiyallohu anhu oldilariga kelib ko'rishar ekan, "Yo Bilal, bir azon aytib bermaysizmi?" dedilar. Hazrati Bilal radhiyallohu anhu yuzlarda Rasulimiz alayhisolatu vasallamning chizgilari bo'lgan, bir paytlar boshini silab erkalatgan, suyib-suyib o'pilgan bu yuzlarga qarar ekan ularning so'zlarini qaytarishligini o'zlariga loyiq tutmadilar-da Hazrati Bilal radhiyallohu anhu yuqoriga chiqib azon aytdi. Azizlar, tarixchilar aytadiki, Hazrati Bilal radhiyallohu anhu azon aytgan mahalda hamma uylardan yugurib chiqdilar. Bir-birlariga hatto Rasulimiz alayhisolatu vasallam tirilib ketdilarmi degan gaplarni ham aytib yubordilar. Chunki Hazrati Bilal radhiyallohu anhuning azonlari hammaga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni eslatib yuborgan edi. Hazrati Bilal radhiyallohu anhu o'zining mayin, yoqimli ovozi ila Allohu akbar, Allohu akbar, ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu an la ilaha illalloh deb azonda aytar ekan butun Madinaga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning muborak suratlarini ko'rsatadigan darajada xotira paydo qildi. Hamma Madina ahlini ko'zlaridan beixtiyor Rasulimiz alayhisolatu vasallamning muborak suratlari ko'rina boshladi. Ammo Hazrati Bilal radhiyallohu anhu ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu kalimasiga kelganda yana ayta olmay qoldi. Ovozlari bo'g'ziga tiqilib, Rasulimiz alayhisolatu vasallamning nomlarini aytayotganda o'tirib qoldi. Beixtiyor azon to'xtab qoldi. Pastda turgan hamma odamlar Hazrati Bilalning bu holidan ta'sirlanib yig'ladilar. Sahobalar aytadilarki, Rasulimiz alayhisolatu vasallam olamdan o'tganda yig'lagandagi kabi yig'i mana shu Hazrati Bilal radhiyallohu anhu azon aytganda yana takrorlandi dedilar. Hamma yig'ladilar. Butun Madina ahli payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni eslab ko'zlariga yosh oldilar. Hazrati Bilal radhiyallohu anhu Rasulimiz alayhisolatu vasallam ismlarini ayta olishlikka toqati yetolmay qoldi. Muhabbatidan xotirasi bunga hech imkoniyat bermadi. Bu tarixiy bir voqea bo'lib qoldi. Madina ahli yana bir karra Rasulimiz alayhisolatu vasallamni esladilar. Shunday ekan azizlar, har bir kalimani aytayotganimizda, ayniqsa Rasulimiz alayhisolatu vasallam ismlarini aytayotganimizda u zot va barakotni qalbimizni tub-tubida joylanib turganligini his qilib aytmoqligimiz kerak. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu sallallohu alayhi va sallam. Hammalarimizni u zotni muhabbatidan bebahra qilmasin. Sahobalarda bor bo'lgan, Hazrati Bilal radhiyallohu anhu da bor bo'lgan muhabbatlardan bizga ham Alloh qalbimizga joylashini. Bir paytlar bir voqeani guvohi bo'lib, men hayron qolganman. Imom edim, janozaga bordim. Uni janozasini o'qidim. Yosh inson ekan olamdan o'tdi. Onasi qoldi 4-5 ta bolasi bilan. Yana bir necha kundan keyin janozaga aytildim. Yana o'sha xonadonga bordim. Ne ko'z bilan ko'rayki azizlar, endi yaqindagina otasini janozasini o'qigan edim. Endi o'sha bolalarni onasini janozasini o'qidim. Janozaning birinchi safida 4 yoki 5 ta sahih bolalar, eng kattasi katta bo'lsa 16 yoshlik qolgani mayda-mayda bolalarni terib qo'yibdilar. Ularni ko'rib shunday qalbim larzaga keldi, yig'ladim va butun mahallaga qarab iltimos qildim. Mahalla ko'y, endi mana shu bolalarni boqish, katta qilish sizlarning vazifangiz dedim. Aksiga olib bolalar musofir ekan ota-onalari. Na ularni bu yerda yaqin qarindoshlari bor ekan, na yaqin tog'a amakilari bor ekan. Ba'zi uzoq qarindoshlardan boshqa hech kim yo'q ekan. Men iltimos qildim mahallani oqsoqoliga, o'sha mahallani domlasiga iltimos qilaman. Shariat nuqtai nazaridan bu yetimlarning haqqini yemanglar, yetimlarning boshini silanglar.
chiqqanimdan keyin mahalla oqsoqoli shoshilganicha bir narsa ko'tarib chiqyapti. Bu nima dedi? Tugun, qanaqa tugun? Janoza uchun haq. Kechirasiz, janozani haqqini siz bermaysiz. Janozani haqqini Alloh o'zi beradi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam kim bir insonni janozasini o'qisa unga bir qiyrot savob beriladi deganlar. Qiyrot nima deganlarda Uhud tog'i dedilar. Uhud tog'ichalik savobni olib chiqyapmiz. Men hozirgina yetimlar haqqiga xiyonat qilmaslik haqida gapirsam u siz menga yetimni haqqidan olib chiqib berasizmi? Bu qanday qabohat deb ularga tanbih berdim. Ha endi arzimagan bir ton bilan biror narsa bo'ladimi dedilar oqsoqol hayron bo'lib. O'sha arzimagan tonni men olsam, yana arzimagan deb uni ertaga boshqasi olsa, yetimni bir tangasi ham boshqalarga durust emas. Olib kiring, yetimga bering, kiysinlar. Buni boqaylik. Qalbimiz larzaga kelib ketdi. Oradan bir necha kun o'tdi azizlar. Juma namozidan chiqqanimdan keyin o'sha mahalladan 4-5 odam kelishibdilar. Oldimga kirdilar. Domlajon, sizni kechagi janozangizdagi suhbatingizdan qattiq ta'sirlandik-da, mahalla hammalarimiz pul yig'ib, o'sha bolani ota-onasini marakasini bozordan qo'y olib kelib, birimiz guruch olib, o'zimiz o'tkizdik dedi. Ularga qarab turib aytdimki, astag'firulloh, men tushunmadim sizlarga. Sizlar yetim parvarlik deganda, yetimni uyini choyxona o'rnida foydalanish deb tushundilaringizmi? Nega o'sha qo'yni, o'sha guruchni yetimlarni o'ziga bermadingiz? Nega bozordan qo'yi guruchlarni olib kelib, uni uyida pishirib, yana o'zingiz yeb chiqdingiz? Bu qanday qabohat? Axir yetim parvarlik deganda ularga berishlik. Undan ko'ra o'sha ketgan pullarni o'sha bolalarni kiyimiga, oyog'iga, o'quv qurollariga, maktabiga, tarbiyasiga sarflasangiz, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan jannatda yelkangiz yelkaga tegib turmaydimi? Axir Payg'ambarimiz alayhisalom yig'lab turgan yetimni uylariga olib kirib boqmadilarmi? Mana bundan biz o'zimizga xulosa olmoqligimiz kerak azizlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yetimlarga, yetimparvarlikka juda ko'p targ'ib qilganlar. Ba'zan ba'zi onalarimiz Allohning taqdiri bilan 3-4 ta bolalari bilan beva qolib qoladilar. Yolg'iz qolib qoladilar. Eri olamdan o'tgan bechora opa-singlimiz harakat qilib bolalarini o'zi boqaman dedi. Men bir hadisni eslab, o'sha ko'yni yarimta bo'lib qolgan eridan erta ajrab beva bo'lib, 3-4 ta bolasi uchun jonini fido qilib turgan opa-singillarimizga bolasini o'zim boqaman deb yugurib yelib o'zini qiynayotgan opa-singillarimizga Rasulimiz alayhisolamning bir xush xabarini aytib qo'ymoqchiman. Payg'ambarimiz alayhisolam bir hadis aytib biladi. Ikki beti solg'in, ya'ni ikki beti osilib mayus bo'lib turgan bir ayol jannatda menga qo'shni bo'ladi debdilar. Shunda sahoba ikromlar ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ikki beti solg'in ayol kim dedilar. Shunda Rasulimiz alayhisolatu vasallam eridan erta beva qolib qolgan umrini mana shu bolamga deb bola chaqasini boqishga sarflab, o'sha bolalari uchun beti solg'in bo'lgan bir mushtipar ayoldir dedilar. Subhanalloh. O kim men onaxon, o kim men singil, o kim men opajon, agar siz erta shunday holatga tushgan bo'lsangiz, bolalaringiz uchun o'zingizni fido qilib turgan bo'lsangiz, sizga Rasulimiz alayhisolatu vasallamning qo'shniligi muborak bo'lsin. Shunday ekan azizlar, biz bir-birlarimizga, ayniqsa go'daklarga, yetimlarga, zaifu zuafolarga mehribon bo'lmoqligimiz kerak. Bu Rasulimiz alayhisolatu vasallamning bizlarga ko'rsatmasi. Kunlardan bir kuni Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sahobalarini chaqirib bir ish aytdilar. Meni oldimga dedilar, hamma zaifu zuafolarni yig'ib kelinglar dedilar. Barcha zaiflar, faqiru qashshoqlar, mahallada hech kim e'tibor qilmaydigan, nazar pisan qilmaydigan mana shunaqa odamlarni yig'ib keldilar. Biz ko'rganda ko'rishmaydigan, birga choy ichmaydigan, kerak bo'lsa suhbat qilmaydigan mana shunaqa zaifu zuafolarni yig'ib keldilar. Hamma hayron. Nega bunday qildilar? Nega Rasulimiz alayhisolatu vasallam barcha zaifu zuafolarni, bechora yu qashshoqlarni yig'ib keldilar? Nima deb o'ylaysiz azizlar? Rasulimiz alayhisolatu vasallam ularni oldiga chiqib nima dedilar? O'sha kuni og'ir bir jangga ketayotdilar, og'ir urush oldida edi. Haligilarni oldiga chiqib Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam: "Ey zaifu zuafolar, bizga duo qilinglar. Alloh bizga yordam bersin", dedilar. Duolari qabul bo'ladigan zot
hamma kelib Rasulimiz alayhissalotu vasallam bizga duo qilib bering deydigan zot o'zlari zaif va zuofolardan duo olyaptilar. Bundan ortiq bizga ta'lim bormi azizlar? Zaif va zuofolarni, faqir fuqarolarni duosini olyaptilar. Biz ham shunday qilyapmizmi? Mahallamizda hech kim e'tibor qilmaydigan odam kasal bo'lsa ko'rgani boryapmizmi? Ming afsus, faqat obro'li odam kasal bo'lsa ko'rgani boramiz. Marosim qilsak ham, izdihom qilsak ham yana o'sha boy badavlat qorni to'qlar dasturxon atrofida. Hamma bizga o'xshaganlarda chaqirib olinadi. Aslida azizlar, dasturxon, ziyofat. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari aytdilarki, eng yomon dasturxon qorni ochlarni chaqirmasdan qorni to'qlar uchun qilingan ziyofat dedilar. Kambag'al, faqir, zaif va zuofolarni hurmat qilmoq kerak. Rasulimiz alayhisolatu vasallam ular bilan bir dasturxon atrofida o'tirardilar. Hech qachon ajratmasdilar. Bizda ham aytiladi. Kambag'al ham aytiladi deymiz. Zaif va zuofo ham to'yga aytiladi deymiz. Lekin tan olib aytaylik azizlar, mahallamizdagi o'sha zaif va zuofo beva bechoralar eshigimiz tagida faqat qo'liga suv quyib turadi. Ularni to'riga o'tkazaylik. Qo'ynini olaylik. Ana o'shunda faiz bo'ladi. O'shunda baraka bo'ladi. Mana shunda bir-birimizga mehri oqibatimiz kuchayadi. Shunda biz Rasulimiz alayhissalotu vasallamning xulqlaridan xulqlangan bo'lamiz. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning oldiga kofirlar, mushriklar kelib, palonchi-palonchilar bilan o'tirmasangiz, palonchi-palonchilar bilan gaplashmasangiz, sizni diningizni qabul qilamiz dedilar. U aytganlari Hazrati Bilolga o'xshagan Bilol Habashi yoki Rumiyga o'xshagan kambag'al yoki bo'lmasa Abu Hurayraga o'xshagan uyyo ahli suffalardan edi. Rasulimiz alayhissalotu vasallam sizlardan ko'raman, mana shularni afzal ko'raman dedilar. Ular bilan birga o'tirib taom yeyardilar. Ularni sevar edilar.